Bilasizmi, ko'pchilik nimaga birinchi tug'ishga qiziqadi? Bo'ladigan bola boshidan ma'lum degandek, qarang, birinchi tug'ish bo'ynlari dahshat novosi, orqalari o'ta go'zal holatda. Birinchi tug'ish ena bola bolasi novvos, 5-6 litr suti bor. Bosib yuboradigan joyi keldi, jigar. Buni tezda ena bola qidirayotganlarga jo'natib qo'yamiz. Kelajagi bor molni birinchi tug'ishi chunga ko'pchilik qiziqadi. Chiyki kurak mahsuloti 5-6 litr suti bor. Molni oldi tomon 120 sm, orqasi 122 sm. Bolani qarang, bolani juda ham turishini qarang, otga o'xshaydi, ot. Sakraydigan ot. Manzil Namangan viloyati Chust tumanida, telefon raqamlari 97 kodi bilan 033 03 16 raqamlariga telefon qilishingiz mumkin. Telegram, WhatsApp hammasi mavjud. Bosib yuboradigan joyi keldi. Kommentariyada fikringizni qoldiring. Narxi siz uchun 26 million so'm kam.